Paket BMW mashinasi sizga nasib qildi, akajonim. Tabriklaymiz. Namangan. Я вырос на окраине, рабочий городской. Парнишка мод на кепке, зуб потертый золотой. Парнишка ведь простой. Men Moskvada ikkita bilet oldim. Bittasiga BMW mashinasi. Pastlashib mana. Mana mashina topshirishni ko'rdingiz. Endi bu yog'ida Toshkent shahridan 2 xonali uy sovg'aga qo'yganman. Tayyor remontli, shunday kirib yashayverasiz. Undan tashqari Cobaltlar, Nexus'lar, Sparklar, Jackpotlar ham sizni kutyapti. Qatnashmoqchimisiz? Tezgina mana bu Telegramga yozing. 7965 162 20 20 raqamiga. Hozirni o'zida musofir omadda qatnashmoqchiman deb yozing. Narxini qarang, o'zi 555 rublga, 80 ming so'mga, 3800 tangani evaziga. Hozirni o'zida yozing. So'nggi 12 donagina joyi qolgan. Xarid qiling, bugunni o'zida finalni boshlayveramiz. O'yinni tushunib qatnashing. Shu nomerga yozganingizda video tashlab beramiz, to'rtburchak. Aynan shu videoda polniy o'yinni tushuntirganmiz. Omad xizmatingizdamiz, gazini bosing.